Diqqat shoshilinch xabar. O'zbekistonda qor yog'ishi kutilmoqda. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun sizlarga tezkor xabarlarni yetkazishda davom etamiz. 18-oktyabr kuni respublikaning shimoliy hududlaridan tashqari barcha hududlarida yog'ingarchilik bo'lishi prognoz qilinmoqda. Hava harorati 8-10 darajagacha pasayishi kutilmoqda. 19-oktyabrda hava harorati kechalari 3-8 daraja iliqqacha, respublika shimolida ba'zi joylarida 0-2 daraja sovuqqacha pasayadi. Tog'oldi va tog'li hududlarda yomg'ir yog'adi. Ba'zi joylarida kuchli bo'lishi mumkin. Baland tog'larda yomg'ir qorga aylanadi.